Bugün O'zbekiston Respublikası Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Toshkent Arxitektura qurilish institutining yangi binosini borib ko'rdi. Talabalar, doktorantlar va professor-o'qituvchilar bilan uchrashdi. Shuningdek, davlatimiz rahbari Yunusobod va Yashnobod tumanidagi ijtimoiy va iqtisodiy soha obyektlariga tashrif buyurib, aholi bilan muloqot qildi. Xalqimiz uchun yaratilgan qulayliklar bilan tanishdi. Bugün mamlakat yangilanishlar ichida. O'zgarishlar kunda-kunora har qayerda. Insonlar maqsadlari, manfaatlariga hamohang shaharlar, binolar yuksalmoqda. Axir, xalq roziligi uchun eng avvalo munosib yashash sharoitlari, infratuzilma kerak. Qurilish sohasi iqtisodiyotimizning drayveriga aylanganini ushbu raqamlar ham tasdiqlaydi. Ortiq qolgan 5 yilda 250 ming xonadonlik 8 mingdan ortiq ko'p qavatli uylar, 21 ming servis xizmat ko'rsatish va 10,5 ming ijtimoiy soha obyekti, 31 ming korxona tashkil etildi. Bu avvalgi yillar bilan taqqoslaganda osmon bilan yerchi farq degani. Prezident qurilish industriyasining barcha yutuq kamchiligidan yaxshi xabardor. Bugun kunda arxitektura sohasini sifat jihatdan yangi bosqichga olib chiqish borasida kiritilgan, kiritilayotgan tashabbuslar ham shu yo'lda. Butun boshli shaharlarimizning bosh rejasini ishlab chiqish ustuvor masala bo'lib turgan bir paytda yangi O'zbekistonni bunyod etishga qodir kadrlarga juda katta ehtiyoj sezilmoqda. Tarmoq zamonaviy tendensiyalarni yaxshi biladigan, arxitekturaga IT'ni joriy etishga layoqatli kadrlar tayyorlashda islohotga muhtoj edi. Shunday bo'ldi. Transformatsiya boshlandi. Hammasi prezident nazorati ostida. Shavkat Mirziyoyev institutga yana tashrif buyurdi. Bu gal hududda amalga oshirilgan qurilish ishlari va berilgan topshiriqlar natijalari bilan tanishish uchun. Majmuada bo'lgan o'shanda prezident hududni zamonaviy bilimlarda belgilasha oladigan yetuk mutaxassislar va quruvchilar massivi bo'lish kerakligini ta'kidlagan va shu yo'lda tavsiyalar bergan edi. Oradan 2 yil o'tdi. Barcha choralar ko'rildi. Loyiha uchun qariyb 265 milliard mablag' yo'naltirildi. Shu tarzda yaqinda universitet maqomini olgan ta'lim muassasasi mamlakatning yangi qiyofasini yaratish uchun kerakli bo'lgan barcha zamonaviy imkoniyatlarni o'zida mujassam qilgan kompleksga aylandi. Avval arxitektura qurilish instituti uchun 2 ta 5 qavatli o'quv korpusi, 8 qavatli ma'muriy bino va 4 qavatli yotoqxona barpo etildi. Mazkur institut huzuridagi litsey va texnikumlar, qurilish materiallari bo'yicha ilmiy tadqiqot markazi, laboratoriyalar, sport majmuasi. Qolaversa, tez orada o'qituvchi va tadqiqotchilar uchun uylar ham shu yerga joylashtiriladi. Shu tariqa hudud prezident istagidek quruvchilar massiviga aylanadi. Davlat rahbari har bir detalni so'radi. Sharoit va u beradigan imkoniyatlargacha. Berilgan ma'lumotlarga ko'ra, institutda 4 ta fakultet va 23 ta kafedra bor. Zamon talablaridan kelib chiqib, aqlli uylar va shaharlar infratuzilmasini loyihalash, mehnat muhofazasi va texnik xavfsizligi, inshootlar zilzila bardoshliligi kabi yo'nalishlar dasturga kiritilgan. Yangi binolar foydalanishga topshirilishi bilan ta'lim qamrovi va sifati oshadi. Institutni muhandislik, arxitektura, qurilish va qurilish materiallari texnologiyalari, raqamli qurilish yo'nalishlariga ixtisoslashtirilgan. Reja qilingan. Bu yildan raqamli universitet tizimini joriy etish, kelgusi o'quv yildan boshlab kirish imtihonlarini xalqaro standartlar asosida yiliga 2 marta o'tkazish maqsad qilingan. Ama bugün gaplashdik, el sıkıştık, karşılıklı görüştük, konuştuk. Biz yangi zamonaviy yo'nalishlar ustida bosh qotiryapmiz. Davlat rahbari muassasa mamlakatning yetuk mutaxassislar bilan ta'minlay oladigan yetakchi oliygohlardan bo'lishini istaydi. Biz bu niyat ro'yobiga ishonamiz. Sharoitlarni ko'ryapmiz. Bu Istanbuldagi yoki keling Washingtonda shu yo'nalishda kadrlar tayyorlaydigan ta'lim muassasalari bilan raqobatlasha oladigan universitetlardan biri bo'ladi. Bizga ko'pmas 5 yilcha muddat kerak. Ana o'shanda O'zbekiston eng zamonaviy binolar qurilishi uchun ham xorijdan mutaxassis chaqirishiga ehtiyoj qolmaydi. Davlatimiz rahbari ta'lim jarayonida xorij tajribasi, arxitekturaning zamonaviy dasturiy mahsulotlari va dizayn studiyalaridan keng foydalanish zarurligini ta'kidladi. Talabalarni loyiha institutlari va qurilish tashkilotlariga biriktirish, bitiruvchilarni xorijga magistratura va doktoranturaga yuborish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Shu yerning o'zida prezident ta'lim muassasasi talabalari va yosh tadqiqotchi olimlar bilan suhbatlashdi. Bilimga intilgan inson qiyin sharoitda ham, hatto sham yorug'ida bo'lsa ham o'z ustida ishlaydi. Men bu
institutni to'liq qayta qurish, barcha sharoitlar bilan ta'minlash haqida topshiriq berganimda siz kabi yoshlar, qorako'z farzandlarimning kelajagini ta'minlashni maqsad qilganman. Sizlarga tilagim, har bir daqiqani qadrlang. Bilim olish orqali o'zingizga investitsiya yarating. Unutmang, vaqt shiddat bilan o'tib ketadi. Keyinchalik qo'ldan chiqarilgan imkoniyatlar uchun pushaymondan foyda yo'q, dedi davlatimiz rahbari. Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Men Surat Husan, muhandislik kommunikatsiyalar kafedrasida 2-chi bosqichda tayyorlanaman. Avvalambor, hurmatli prezident, kuni kecha bo'lib o'tgan xalqaro shaxmat olimpiadasida sportchilarimiz faxrli oltin medal olgani bilan institutimiz nomidan va yosh olimlar nomidan sizni tabriklamoqchiman. Bu albatta sizni bizga yoshlarga sportga berayotgan e'tiboringiz natijasidir. Husanjon, bitta narsaga e'tibor qiling. Oldinlari sportga emas, olimpiadaga ham e'tibor bermasdi. Albatta. Olimpiadaga borishga xarajat kerakmi? Yo'l kerakmi? Borib yerda yashash kerakmi? Xarajat kerakmi? Yo'q, hozir mana olimpiada, fan olimpiadalariga juda katta e'tibor beramiz. Nima uchun mana shu prezident maktabini yaratdik? Nima uchun matematika, fizika, biologiya bo'yicha chuqurlashgan darsliklar qilish bo'yicha chetdan mutaxassislar olib kelib o'rganyapmiz? Shaxmatga mana shu 3 yilda 3ta qaror qabul qildik. Endi O'zbekiston mana birinchi marta olimpiadaga mezbonlik qilsa, 26 yilga hamma endi boshqacha tayyorgarlik qiladi. Bu o'zbeklarga boryapmiz deydi, chempionlar yurtiga boryapmiz deydi. Lekin men yana bitta narsa aytdim, biz undan ham ko'proq tayyorgarlik qilishimiz kerak. Hozir biz mana maktablarda shaxmat klasslari qilganimiz, ularga sharoit yaratganimiz, imkoniyat, manfaat yaratganimiz, baribir sekin-sekin 4 yil ichida hozirgi chempionlarimizning atrofida yana katta-katta guruhlar paydo bo'lib, o'sha kurashga tayyor bo'lamiz. Shuning uchun menga eng katta mana sizlar bilan uchrashim dan maqsadim shu universitet haqiqatda mana shu driver bo'lgan sohani har bir yo'nalishdan kichikdan katta maktabgacha ta'lim ham bo'ladi, maktabi ham bo'ladi, kolleji ham bo'ladi, oliygohi ham bo'ladi, ilmiy tadqiqot markazi ham bo'ladi, har bir yo'nalish bo'yicha. Nima uchun klaster bo'lish kerak? O'zbekistonda mana shu qurilish sohasi bo'yicha oxirgi yillari kelgan hamma innovatsion uskunalarga sizlar borib amaliyot o'tishlaring kerak. Shuning uchun sizlar ham menga takliflarni aytsalaring, men sizlardan minnatdor bo'laman. Marhamat. Oldinlari hurmatli prezident, hamkorlarimizga hozirda eski va yetarlicha bo'lmagani sababli ko'pgina loyiha tashkilotlariga, ilmiy tekshirish institutlariga xat bilan murojaat qilib, eksperiment o'tkazishga majbur bo'lardik. Hozirda mana endi o'zimizda ham zamon talabiga javob beradigan laboratoriyamizga ega bo'ldik. Bemalol eksperimentlar o'tkaza olamiz. Oldinlari yosh olimda ilm sohasini tashlab ketishga majbur bo'lardi. Sababi olayotgan stipendiyasi nafaqat oilasiga, hattoki o'zining ehtiyojlariga ham yetmasdi. Hurmatli prezident, o'zim ilmiy tadqiqot ishi quyoshlik issiqlik ta'minotidagi quyosh kollektorlariga bog'liq bo'lgan sababli taklifim, hurmatli prezident, hozirda gigant qurilish kompaniyalariga o'zi qurayotgan binolarning eng kamida 20%ini quyosh kollektorlari bilan jihozlashni joriy etsak. Bu bir vaqtda o'zida ham qayta tiklanadigan energiya manbalaridan foydalanish, qayta tiklanmaydiganlarni tejash va atrof muhit ekologiyasiga yaxshi ta'sir ko'rsatadi. Kimpromga aytasiz, Hasanjonni hozirgi ilmiy ishiga o'zi 5 yillik shartnoma qilib amaliyotini o'sha yerda o'tadi. Pulini ham to'lab beradi, amaliyotini ham qiladi. Keyin shu ximiya bilan bog'liq ishini davom etadi bu. Shu ximiya uskunalarini, ximiya korxonalarini qanday qilib bu uskunani ana shu hozirgi panellarini amalda joriy qilish bo'yicha yo'l yo'riqlarini, metodikasini qilib, metodologiyasini qilib amalda bajarish uchun bugungi protokolga kirgizasizlar. Ha, qizim, nima taklifingiz bor? Assalomu alaykum, hurmatli. Agar insonda ishtiyoq bo'lsa, mana shu ishtiyoq uchun doimo turtki kerak bo'ladi. Mana shu turtkini bizga berayotganligi uchun sizga kattakon rahmat aytmoqchiman. Rahmat. To'g'risi, mana shu kampus qurilgandan keyin birinchi borgan joyim kutubxona bo'ldi. Eski kutubxonamizga kirganimizda joy topolmasdik, joy topganimizda kitob topolmasdik. Bu kutubxonaga kelgandan keyin, ko'rgandan keyin amin bo'ldimki, yana bir qavatda emas, ikki qavatda joylashgan kutubxonamiz hamma o'zi xohlagan narsasini topa oladi, joylasha oladi. İşte ovqat payti ochiladi deganlardek, sizga bitta taklifim bor edi. Dunyoning arxitektura va qurilish sohasidagi mashhur universitetlari, Kaliforniya universiteti, Delft texnologiya universiteti va Bauhaus kabi yirik universitet kutubxonalarida EBSCO, Birkhauser hamda DTL nomli yirik ma'lumot bazalaridan foydalanishadi. Ya'ni ularda raqamlashtirilgan ko'p narsa. O'sha yirik ma'lumot bazalarini biz ham kutubxonamizga integratsiya qilsak, biz yoshlar imkoniyati yana ham kengaygan bo'lardi.
Yaxşı. Markaziy kutubxonamizda hammasi ulangan. Hammasi ulangan. Umidaxonni o'zini topshirib berasiz. Erta-indin kelib ketib, qizim bilan ko'rishadi-da, bir oy ichida shahar hokimi bilan berga ulab berasizlar. Xo'p bo'ladi. Hammasi ishlash kerak. Bular hamma yerga qo'li yetish kerak kompyuterdan. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Salom. Men Kuliyev Asadbek, Toshkent arxitektura va qurilish institutining bino inshootlar qurilish fakultetida 3-bosqich talabasiman. Sizga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchimanki, institutimizda yaratib berilgan barcha shart-sharoitlar, laboratoriya jihozlari bizga seysmik izolyatsiyalovchi qurilmalar ishlab chiqish uchun kerak bo'ladigan barcha materiallarni to'laqonli sinovdan o'tkazishga imkoniyat yaratib beradi. Mening taklifim shundan iboratki, Shvetsiyaning Zyurix shahrida Mageba zavodi bor. Bu yetakchi hisoblanadi seysmik izolyatsiya qurilmalarini ishlab chiqarish bo'yicha. Agar biz yoshlar o'sha zavodda borib, seysmik izolyatsion qurilmalarni ishlab chiqarish jarayonida to'laqonli ishtirok etsak va kelajakda O'zbekistonda ham seysmik izolyatsiyalovchi qurilmalar ishlab chiqarishni yo'lga qo'ysak, bu nafaqat O'zbekistonda, balki butun O'rta Osiyoda yagona seysmik izolyatsion qurilmalarni ishlab chiqaruvchi zavod bo'lardi. Yaxshi. Elchilarimizga aytasiz, tizim qilib, o'rganib, bizni o'zimizda mana shu oliygohda shu laboratoriyani qanday tuzishimiz mumkin, necha pul bo'ladi, qanday bo'ladi, chora-tadbirlar nima, keyin albatta olimlarni tashrifini tashkil qilish kerak. Tushundim. Yana nima takliflar bor? Qani marhamat. Assalomu alaykum. Magistratura bo'la, magistrantura bo'la. Zikonlar va barcha xotin-qizlar nomidan alohida minnatdorchilik bildirmoqchi edim. Magistraturada o'qiyotgan qizlarni kontrakt to'lovini davlat tomonidan to'lab berishni eshitib juda ham xursand bo'ldim. Ayniqsa zikonlar orasida shunaqalari bor ediki, ilm salohiyati juda ham yuqori. Ularda katta-katta olimlar chiqishi mumkin edi. Lekin imkoniyat yo'q. Lekin moddiy tomonda imkoniyati bo'lmagan. Hozir zikonlar orasida endi biz ham magistr bo'lamiz deb xursandchilik ichiga sig'mayotganlari bor. Hurmatli prezident, o'zimni ilmiy izlanishim bilan sizni tanishtirsam. So'nggi yillarda masalan O'zbekistonga kelayotgan turistlarning aksariyati modernizm uslubidagi noyob bino va inshootlarga qiziqishmoqda. Lekin ularni turistik marshruti tuzilmagan haligacha. Birgina Toshkentning o'zida bunday binolar 50 dan ortiq. Men o'zimni oldimga maqsad qilib qo'ydimki, modernizm uslubidagi noyob bino va inshootlarni loyihasini tuzib, ular zamonaviy shaharsozlik bilan uyg'unlashtirish loyihasini tuzib, ular asosida turistik marshrut tashkil qilmoqchiman. Hamda buning uchun mobil ilova yaratiladi. Mobil ilovada uch o'lchamli vizual ko'rinishi, uning dislokatsiyasi, ma'lumoti va video foto suratlari bo'ladi. Buni afzalligi nimada bo'ladiki, bu mobil ilovada nafaqat O'zbekistonda, balki chet elda ham foydalangan holda O'zbekistondagi sharoitni shaharsozlikka bo'lgan e'tiborni hozirgi raqamlashtirishdi. Inson omili kamligini, korrupsiya yo'qligini, byurokratiya yo'q bo'lganidan dalolat beradi. To'g'rimi? To'g'ri. Chet elda ko'rib, ularni O'zbekistonga tashrif buyurishganiga sabab bo'la olib degan umiddamiz. Sizga yordam kerak emas bundan? Rahmat, siz o'z aytdingiz. Muvaffaqiyat ishlaringiz. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Rakimboyev Nusayid, mana shu institutda dizayn yo'nalishi 3-chi kurs talabasiman. Hozirgi kunda siz talabalarga yaratib bergan sharoitingiz, ya'ni talabalar endilikda ham o'qib, ham ishlash mumkin deganingizdan keyin, hozirgi kunda o'qishdan tashqari haykaltarosh ustaxonasida ishlashni boshladim. Biz landshaft dizaynida ishlatiladigan avtobekt hamda haykalchalarimizni sementdan yasardik. Sement energiyani hamda vaqtni ko'p talab qilgan sababli endilikda stikloplastikdan ham chiqarishni yo'lga qo'ymoqdamiz. Bugungi kunda o'rtacha bir oyda 1000 dollar topyapman. Endi shu sohaga qiziqish bildirgan 3-chi kursda o'qib. Endi shu sohaga qiziqish bildirgan tengdoshlarim bilan ham guruh qilib ularga ham o'rgatishni yo'lga qo'ymoqdaman. Bundan tashqari bizga bunaqa sharoitlarga ega bo'lgan, so'nggi rusumdagi kompyuter texnologiyalarga ega bo'lgan institutni qurib berdingiz. Endi biz mana shu kompyuterlardan foydalangan holda zamonaviy dasturlardan bo'lgan Blender, ZBrush dasturlarida ham elektronli modellarni yasab, yasagan modellarimizni internetda sotib, jahon bozoriga ham chiqishimiz mumkin bo'ladi. Tasavvur qiling, 5-chi kursda qancha oylik olasiz? Ishlaringizdan, o'qishlaringizdan muvaffaqiyat. Har daqiqasi motivatsiya, rag'bat va yaxshi xushxabarlarga to'la samimiy uchrashuv. Talabalarning taklif, tashabbuslari eshitildi, ularni qo'llab-quvvatlash bo'yicha mutasaddilarga topshiriqlar shu yerning o'zidayoq yetkazildi. Ilmiy tadqiqot ishim, ilmiy izlanishim quyosh kollektorlariga va aynan issiqlik ta'minotidagi quyosh kollektorlariga bog'liq bo'lgani sababli taklif berdim. Hozirda gigant qurilish kompaniyalariga
o'zi qurayotgan binolarning eng kamida 20% normativ hujjatlarga kiritsak, o'zi qurayotgan 20% binolarning quyosh kollektorlari bilan jihozlashni joriy etish taklifini bildirdim. Albatta bu taklifimga yaxshi munosabat bildirdilar. Bitta menga emas, barcha yosh olimlarni ruhlantiradi va pog'onani yuqori pog'onalarga qo'yishga o'ziga motivatsiya uyg'otadi. Kutgan narsalarimiz hammasi ijobat bo'ldi. Masalan, men o'zim seismik izolyatsion qurilmalarni O'zbekistonga keng ko'lamda tatbiq qilish g'oyasini bermoqchi edim. Va mana prezidentimiz ma'qulladilar. Xudo xohlasa, seismik izolyatsion qurilmalarni ishlab chiqarish bo'yicha dunyoda yetakchi hisoblanadigan Shvetsiyaning Zyurix shahrida joylashgan Mageba zavodida biz bir guruh yosh talabalar va olimlar bilan borib, shu zavodda seismik izolyatsion qurilmalar ishlab chiqarish jarayoni hamda laboratoriya sinovlarida to'laqonli ishtirok etib, keyinchalik O'zbekistonda ham bunaqa seismik izolyatsion qurilmalarni ishlab chiqarishni joriy qilsak bo'ladi. Seismik izolyatsion qurilmalarni biz binoga o'rnatganimizda bizga nima beradi? Binoning 9 balldan yuqori bo'lgan zilzilaga bemalol dosh bera olishi hamda qurilish konstruksiyalari ketadigan sarf xarajatini 1-1.5 baravargacha kamaytirib berish imkoniyatini yaratadi. Prezidentimiz hamon takliflarini ishlayotganlarda g'oyalarni, takliflarni yozib olsam va buni davlatimizda hoziroq joriy qilsaydi, hozir bu yoshlarga imkoniyat yaratib bersak degan takliflari meni juda quvontirdi. Muloqot yana bir muloqotga ulandi. Ommaviy axborot vositalari vakillari bilan suhbatlashar ekan, davlat rahbari mamlakat har qanday islohot jarayonida yoshlarning bilim ko'nikmalariga, tajribalariga tayanishi, buning uchun har qancha qiyin bo'lmasin barcha sharoitlarni yaratishini ta'kidladi. Hamma sohaga oldin ta'limni to'g'rilab qo'yamiz. Ta'limni mukammal qilsak bo'ldi. Xohlaysizmi, yo'qmi, manman degan texnologik rivojlangan korxonaga ham kimni izlaydi? Management izlaydi, mutaxassis izlaydi. Men hamma sizlarga aytib beraman, mana studentlar bular ham eshitsin. Sizlar necha oy 1 yilda paxtaga boryapsizlar? Agar o'sha paytlarda bo'lganlaringda hozir qopchiq Rasladushka izlarlaring kitob emas. Qopchiq bilan Rasladushka nima qilsangiz 3.5 oy paxtada bo'lardik. Sentyabrdan 29 dekabrgacha paxtada bo'lardik hammamiz. Shu narsani yo'q qildik. Mana paxta terimiga maktablarni yo'q qildik. Paxta terimiga byudjet tashkilotlarini, shifokorlarni yo'q qildik. Bu xuddiki oddiy holat. Bu oddiy holat emas, bu revolyutsion holat. Agar shuni davom ettirsak, nurli ko'zlar nurli jamiyat kelajakda albatta qiladi. Bu bilasizmi aksioma. Bu faqat ertangi nurli hayotga bular zamin yaratadi. Kechagi bo'lgan voqea haqiqatda biz qilayotgan ishlarimiz, biz qilayotgan harakatlarimizni to'g'riligidan dalolati. Bugun mana iftixor unvoni bilan qo'l qo'ydim hammasiga. Ham unvon, ham ularga 600 milliondan, trenerlarga 300 milliondan. Bu ham motivatsiya. Bu bolalar ham 10 yil o'tadi, ko'p emas. Millatni u oltin poydevori bo'ladi. Bular ham bo'ladi. O'zimizda mana shu qora ko'zlarim, mana shularni ko'rib charchavom chiqadi, ishlagim keladi. 1991-yilda qurilib, 30 yildan oshiq vaqtki e'tibor ko'rmagan ta'lim muassasasida bugun hammasi eng zamonaviy standartlar asosida. Davlat rahbari muassasa jamoasining uzoq yillarki orzusi bo'lgan laboratoriyalardagi sharoitlar bilan ham yaqindan tanishdi. Katta bir nufuzli ilmiy muassasa zamonaviy ko'rinishda qad rostladi. Tabiiyki bu siz kabi soha vakillariga, o'qituvchi professorlar oldiga katta bir mas'uliyatni yuklaydi, to'g'rimi? Hozirgina mana davlat rahbari bilan bo'lgan suhbatda ham mana o'zingiz ham ishtirok etdingiz. Aynan qanday bir vazifalar qo'yildi va o'zingiz uchun nimalarni xulosa qilib oldingiz? Tanirtoshimiz avvalo oliy ta'lim muassasalarida bajariladigan ilmiy ishlar, ilmiy tadqiqot ishlariga asosan urg'uni berdilar. Zamonaviy asbob-uskunalar yordamida endi biz qurilish sanoatidagi yechimini kutayotgan dolzarb masalalarni yechib, talabalarimiz, ustozlarimiz, ilmiy tadqiqot xodimlarimiz bilan birgalikda zimmamizga yuklatilgan vazifalarni a'lo darajada bajarishga harakat qilamiz endi. Seismik hududlarimiz uchun fibra tolali, bazalt tolali betonlar texnologiyasini ishlab chiqish, ular bilan yasaladigan konstruksiyalar va shunga o'xshagan innovatsion g'oyalar ustida ishlash va bu ishlanmalarimizni qurilish sanoatida tatbiq etishni o'zimizga oldimizga maqsad qilib qo'ydik jamoamiz bilan. Umuman o'zi bo'lganmi shunaqa bir uskunalar, texnologiya? Bunday uskunalar avval ham bo'lgan. Faqatgina ulardan bularning farqi shundaki, bular raqamlashtirilgan. Raqamlashtirilgan deganda qiymatlari juda ham aniq ko'rinadi. Mustahkamliklari bizlarga mana grafiklar ko'rinishi orqali olishimiz imkoniyat beradi. Avvallari indikatorlar bilan yoki mehnat sarfi vaqt juda ham uzoq talab etgan. Hozirgi kunda hammasi avtomatlashtirilgan. Xo'p, ko'rayotganimiz demak, mazkur texnologiya
Nima funksiyani bajaradi bu? Bu gidrolik presimiz beton namunalarini siqilishga bo'lgan mustahkamligini aniqlash imkoniyatini yaratadi. Bu oddiygina qurilish materialining demak birgina namunasi. Shuni demak chidamlilik darajasini yuk ko'tarish qobiliyatini aynan shu uskuna orqali aniqlashimiz mumkin. Aniqlash mumkin. Bu qurilmamiz 100 tonnalik gidrolik presimiz armaturani, ya'ni metal jismlarimizni mana ko'rishimiz mumkin. Cho'zilishga bo'lgan mustahkamligini aniqlashimiz mumkin. Mana shunday armaturalarimizni, bularda maxsus nimalarimiz bor, mana namunalarimiz keltirilgan. Bu qurilmaning yana bitta universalligi shundaki, bu nafaqat armaturalarimizni, ya'ni metal elementlarimizni cho'zilishga bo'lgan, balki beton namunalarimizda ham 100 tonna nagruzka bilan, 100 tonna yuk bilan siqilishga bo'lgan mustahkamligini aniqlab berishi mumkin universal qurilmamiz hisoblanadi. Endi masalaning bir tomoni, mana hozir texnologiya o'rnatildi, lekin buni kelgusidagi eksploatatsiyasi bundan bir samarali, maqsadli foydalanish kerak. Bu bo'yicha kadrlarning bir bilimi, malakasi yetarlimi? Biz bugungi kunda kafedramiz, institutimiz, butun jamoamizda olimlarimiz juda ham yetarli. Ustozlarimiz bor, tayanch doktorantlarimiz bor, yosh olimlarimiz zamon talabidagi barcha uskunalarni bemalol foydalana olishadi. Bu yerda prezidentga taqdim qilingan yana bir loyiha ko'chma laboratoriyalar. Davlat rahbari qurilish soni, sifati soat sayin yuqorilayotgan bugungi sharoitda bu kabi imkoniyatlar muhimligi shu boisdan bunday avtoulovlarni ko'paytirish topshirig'ini berdi. Obodlik, go'zallik, qulay shart-sharoit o'z-o'zidan bo'lmaydi. Buning uchun avvalo tashabbus va mablag' zarur. Bugun prezident o'zgarishlarni har bir mahallaga kirib borishini istaydi. Istak ham o'zi kamlik qiladi. Buning uchun yetarli mablag' zarur. Prezidentimiz davlat tomonidan ajratiladigan mablag'ni mahalla darajasida taqsimlashga erishdi. Mutasaddilarni mana shunday vertikal ishlashga o'rgatdi. Samarasi esa oilamizda, mahallamizda, ko'chamizda, hovlimizda sezilyapti. Prezident Shavkat Mirziyoyev tashrif buyurgan navbatdagi manzil Yunusobod tumanining Sobirobod mahallasi bo'ldi. Prezidentimiz mahalla hududidan o'tuvchi Yuqori Qoraqamish kanali atrofida bajarilgan ishlarni ko'zdan kechirdi. Mahalla faollari, hokim yordamchilari, yoshlar yetakchilari, nuroniylar bilan suhbatlashdi. Suhbatda ko'tarilgan masalalarga to'xtalishdan oldin bu joyning oldingi va hozirgi tasvirlariga bir e'tibor beraylik. Tashlandiq kanal bo'yida jami 7 gektar maydonda ko'kalamlashtirish ishlari amalga oshirildi. Xususan kanal tozalanib, atrofi to'liq obodonlashtirildi. 3ta workout maydoni, 2ta o'tish ko'prigi barpo etildi. 1ta bolalar o'yingohi va 1ta basketbol maydoni, shiypon qurildi. 2ta shaxmat stoli, 2ta favvora, 1ta charxpalak o'rnatildi. 12 ming metr kvadrat maydonda beton qoplama quyish ishlari bajarilib, 1.4 kilometr velosiped yo'lagi barpo etildi. 360 dona archa va 100 dan ortiq turli daraxt ko'chatlari ekildi. Tashlandiq joyda aholi uchun shuncha sharoit yaratildi. Darvoqa prezident va aholi o'rtasidagi muloqotning asosini ham munosib turmush darajasiga erishish masalasi tashkil qildi. Mahallada yaratilgan noyob tizimning o'ziga xos tomonlari, aholini rozi qilish yo'lida amalga oshayotgan loyihalar, ish o'rinlarini yaratish, bir so'z bilan aytganda eng kichik deb ko'rilgan masaladan eng yirigigacha muhokama qilindi, tashabbuslar o'rtaga tashlandi. Mana hozir mahalla raislari bilan gaplashib kelyapman. Oldin quruq mahalla edi. Hozir mahalla bir katta komanda bo'ldi. Katta, juda katta. Uchastkovoy bor, hokim yordamchisi bor, hokim yordamchisining puli ham bor, sharoiti ham bor. Agar qaysidir fuqaro uyim yetishmovchiligi bor, balam o'qishga kirish kerak, kasallikka dori yetmaydi, dorisini topishimiz kerak. Hamma yechimi bormi yo'qmi? Bor. Endi biz ham shu munosabatni kan nisbatan mas'uliyatimiz, ayniqsa oqsoqollar, nuroniylar, men sevgan, hurmat qilgan hammamiz bolalarimiz tarbiya qilishimiz kerak. Vatanimizni ertangi kuni bu bolalarimiz. Mani bugun kelganim albatta Yunusobod rayoniga yana nima yordam kerak, qanday qilib katta-katta ishchi joylar qilamiz? 1. Kambag'allikni qisqartiramiz. 2. Jinoyatni yo'q qilamiz. 3. Yoshlarimizga nima yordam kerakki, shu Yunusobod rayon misolida bir namunasini qilsak. Qisak bo'ladimi? Bo'ladi. Oldin bo'lmas edi, imkoniyatimiz yo'q edi, sharoitimiz ham yo'q. Hozir hamma imkoniyatimiz bor, sharoitimiz ham bor. Agar shuni joy-joyiga qo'ysak, birovni oldida maqtanish uchun emas, har bir fuqaro emin, erkin, rozi bo'lib yashash. Davlat rahbari samimiy suhbat qurmoqda. Bu yerda turli tashabbuslar ilgari surilyapti. Xususan Yunusobodlik faollar bevosita mana shu joyda yashovchi aholi tomonidan shunday taklif tushdiki, bu yerda sport maydonchasi yo'q. Bu ijobiy qabul qilindi va davlat rahbari mutasaddilarga shunday topshiriq berdiki, majmua, sport majmuasini barpo etish. Biz ko'rib turgan ushbu bog', yo'laklar, kanal bo'yi oldingi holatini biz tasvirlab berishga so'z ojiz. Hozir esa ko'rib turganingizdek, mana shunday bog',
ve kanal boyda yo'laklar paydo bo'ldi. Qolaversa bu yerda ko'p qavatli xonadonlar joylashgan, ular uchun ham munosib sharoitlar yaratildi. Bir tomoni Toshkent xalqa yo'liga, bir tomoni esa Zenit zavodiga bog'langan katta yo'l ham aynan mana shu joyda barpo etildi. Bu joylar oldin turli chiqindilar tashlangan, umuman insonning bir tabini xira qiladigan tashlandiq bir joylarga aylanib qolgan edi. Bugun esa mana shunday obod maskanlarga aylandi. Suhbat jarayonida mahalla raislari, hokim yordamchilari juda faollik ko'rsatdi. Ular o'zlariga bildirilgan ishonchni ustun bilib, davlat rahbariga o'z tashabbuslarini bildirdi. Muhtaram prezidentimiz bizlarga qanot yasab berdilar. Bu qanot bizlar uchun, mahalla uchun juda ham foydali bo'ldi. Bu tizimni yaratib berganlardan faqat bizlar bu yerda foydalanishimiz kerak. Sadoqat bilan, adolat bilan, vijdon bilan ishlasak, bizning mahallamiz obod bo'ladi. Kamchiliklari, muammolarini hammasi bartaraf etamiz. Shaxsan bugun menga qo'shiloq qo'ng'ish desam ham bo'ladi. Mana Milliy universitetga bugun borib imtihon topshirib keldim. Muhtaram prezidentimiz shu gaplarimizni eshitib xursand bo'lib ketdilarki, bizlar yoshimizga qaramasdan turib talaba bo'layotganimizdan faqat bu yerda talaba bo'lish iqtisod mahalladagi iqtisodiyotni rivojlantirishimiz kerak, ma'rifat ma'naviyatni o'stirishimiz kerak. Bu joylar oldin bir tashlandiq, bir axlatxona odamlar ko'rsa qochib ketadigan joylar edi. Bu 86 yildan beri shu yo'lga yo'l tushadi deb bo'lib mana prezidentimiz tashabbuslari bilan shu yo'llar ro'yobga chiqdi. Mana shu yo'llar shunaqa chiroyli yo'l bo'ldiki, salgoq bo'ldi. Mashhadda turuvchi yashovchilarning hammasi shetdan xursand. Prezident mahallaning dardu tashvishlarini bilgan, o'zidan o'tkazgan inson kelajakda ham qaysi lavozimda bo'lmasin, aslo qiynalmaydi dedi va hayotiy tajribasi bilan ham o'rtoqlashdi. Bu esa mana shu joyga yig'ilgan har bir kishiga motivatsiya berdi. Bugun Yunusobod tumanida 64 ta mahalla mavjud. Ularning har birining rivojlanish drayverlari turlicha. Shu bois shu yerning o'zida mutasaddilarning Toshkent shahrini, xususan Yunusobod tumanini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha rejalariga ham quloq tutildi. Aytildiki, yil oxirigacha hududda 20 ming yangi ish o'rni yaratiladi va buning uchun 200 million AQSh dollari yo'naltiriladi. Prezident yangi ish o'rinlarini yaratish, ijtimoiy qo'llovga muhtoj oilalarni alohida nazoratga olish, bir so'z bilan aytganda aholini rozi qilish yo'lidagi ishlarimizni bir zum ham to'xtatmaymiz dedi. Tashrifning asosiy nuqtasi xalqimiz uchun eng qiziq uy-joy masalasi. Prezident navbatdagi manzil ko'p tarmoqli ipoteka markazida bo'ldi. Rost, bugun O'zbekistonda minglab uy-joylar qurildi, bunyod etilmoqda. Yangi hayot, yangi O'zbekiston kabi shaharlar paydo bo'lmoqda. Bundan 5-6 yil avval katalakdek uyda 3-4 xo'jalik yashaganlar uchun bu uylar orzu edi. Masalan, o'zim 2008-yildan boshlab poytaxtdan uy sotib olishga harakat qildim. Afsuski, 2017-yilgacha bu ishni qila olmadim. Sababi propiska. Propiska muammosini eslamaylik, ortda qolgani rost bo'lsin. 2017-yilda yoshlar uylariga hujjat topshirdim va poytaxtdan uyga ega bo'lgan baxtli oilalardan biri bo'ldik. Ammo o'shanda esimda bor, bir oy davomida tashkilotlarning eshigini hujjat yig'ish uchun taqillatdim va uy chiqqandan keyin ham kreditni rasmiylashtirishga kamida 2-3 hafta vaqt sarfladim. Davlat yaratmoqda yengilliklarni. Masalan, bundan 2-3 yil avval odamlar subsidiya nimaligini bilmasdi. Raqamlarga diqqat qiling, o'tgan 5 oyda ipoteka kreditlari hajmi 2,5 baravarga oshib, 310 mingdan ziyod oila shaxsiy uy joyga ega bo'ldi. Uy joy qurilish hajmi ham 3 barobarga oshdi. Ammo tan olaylik, uy olishdagi ovoragarchilik borligi haqiqat. Prezident uy joy sotib olishda odamlar sarson bo'lmasligini istaydi. Hamma ish bir joyda bir vaqtda bitsin. Toshkent ipoteka markazi davlat rahbarining tashabbusi bilan hayotga tatbiq etilgan bu amaliyotni birinchi bo'lib prezidentning o'zi sinovdan o'tkazdi, ya'ni xaridor sifatida. Inson uchun qilingan yana bir unikal loyiha ko'p tarmoqli ipoteka xizmatlarini ko'rsatish markazi sizga pasport va boshlanishga ozgina dastmoya bo'lsa bas. Kompaniyalar sizga uyni taklif etadi, siz tanlaysiz. Bu yerda notarius ham, bank xizmatlari ham shu yerning o'zida. Eng asosiysi, davlat xizmatlari markazidan siz subsidiyani ham rasmiylashtirishingiz mumkin. Toshkent ipoteka markazini tashkil etishdan maqsad aholimiz uchun ipoteka sohasida va subsidiya sohasida yangi qulaylik tizimini yaratish. Shaffof,
korrupsiyadan xoli bo'lgan va qulay shart-sharoitga ega bo'lgan shaffof mexanizmni tashkil etish. Ushbu markazimizda aynan aholimiz uchun ipoteka sohasida turar joyiga muhtoj bo'lgan oilalar bor yoki bo'lmasa turar joy kvartiralar, xonadonlar sotib olish bo'yicha ehtiyojga ega bo'lgan fuqarolar to'g'ri yo'nalishda, aniq, manzilli va vizual holatda to'liq ma'lumotga ega bo'lish xohlagan, istagan fuqarolarimiz uchun ham aynan shu markazda shart-sharoitda tashkil etilindi. Ipoteka sohasida yuqori tajribaga ega bo'lgan, ko'p yillik tajriba ko'nikmalarda va ularning shu ipoteka bozorida keng ko'lamli, sifatli o'zlarining resurslari, takliflari bilan qatnashayotgan developer kompaniyalarni jalb etganmiz. Ushbu kompaniyalarning o'zlarining yangi loyihalari, Toshkent shahrida qurilayotgan yangi bunyodkorlik loyihalarida o'zlarining tajribalarini ham bevosita fuqarolarimizga va mijozlarga tanishtirib o'tish imkoniyatiga ega bo'ldi. To'g'ridan-to'g'ri bu hokimiyat, ya'ni ushbu yo'nalishni shaffof mexanizmda aholimiz uchun tashkil qilindi va bu borada nafaqat developer kompaniyalarni tashkil etilishdi, balki ushbu joyda savdo nuqtalarini ham va bevosita turar joy egalari o'zlariga yoqqan maqbul bo'lgan turar joylarni tanlab olganlarida savdo amalga oshirish jarayonlarini bevosita bank xizmatlarini ham va davlat xizmatlari agentligi va notarial xizmatlari ham tashkil qilindi. Aholimiz shu markazimizni o'zida turar joylarni tanlab oladi va bir vaqtning o'zida bank xizmatlarini amalga oshirib, shu joy o'zidan hujjatlarni rasmiylashtirish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Bu narsa aholimiz uchun ortiqcha sarsongarchiliklar, ortiqcha, demak, hujjatlar, qog'ozbozliklar yoki byurokratik jarayonlarni bartaraf qilib, qisqa muddat ichida amalga oshirish imkoniyatiga ega bo'ldi. Davlat rahbari markaz faoliyati bilan tanishish asnosida ipoteka xizmatlari turini kengaytirish, bu borada Koreya va boshqa davlatlar tajribasini o'rganish lozimligini qayd etdi. Afsuski, viloyatlarda bu borada ishlar juda sust. Bunday markazlar hududlarda ham bo'lishi lozim. Ipoteka nimaligini odamlar bilishi kerak, dedi prezident. Toshkent ipoteka markazini shartli ikkiga bo'lsak, uning mana bu hududi tadbirkorlar uchun savdo, ishlab chiqarish yoki xizmat ko'rsatish uchun joy qidirib sarson bo'lmaydi endi ular. Prezidentimiz markazning bu hududda ham tashkil etilgan imkoniyatlar bilan yaqindan tanishdi. Eng katta yangilik yer olishda auksion ham shu yerning o'zida. Bizga tadbirkorlarda 4 loyihamiz bor. Yangi O'zbekiston, Yangi hayot texnopark, Yangi shahar va Book Street loyihalarimiz bor. Sotuv menejerlarimiz loyiha bo'yicha to'liq tushuncha berishadi. Tadbirkor o'ziga yoqqan obyektni tanlaydi va bizda shu yerni o'zida auksion joylari mavjud, tashkil etilgan. Shu yerni o'zida davlat xizmatlari markazi bor. Davlat xizmatlari markazidan elektron kluch olinadi va auksion menejerimizga murojaat qilinadi. Shartnoma asosida agar talab bo'lsa, mijozning o'rniga ishtirok etib berishlari mumkin. Bizda elektron kluch olish uchun davlat xizmatlari markazi tashkil etilgan, kassa to'lovlarimiz uchun kassa mavjud. To'lovlarni ham shu yerda. To'lovlarni ham shu yerda o'zida to'lab auksionga kluch olishimiz mumkin. Auksionga kluch olganimizdan keyin sotuv menejerining oldiga keladi. Sotuv menejeriga kluch taqdim etadi, o'rtada shartnoma tuziladi. Shartnoma asosida bizning sotuv menejerlarimiz mijozimizga bepul xizmat ko'rsatadi. Prezidentimiz hamma narsa auksion orqali sotuvga chiqarilsin dedilar. Mijozlarga qulaylik yaratish maqsadida hamma narsani bir joyga jamlaganmiz. Bitta joyi o'zidan ishini bitirib ketadi. Davlatimiz rahbari ipoteka markazida chamasi 2 soatlar bo'ldi. Barcha detallarga birma-bir diqqat qaratdi. Mas'ullar zimmasiga soha rivoji uchun juda katta vazifalarni yukladi. Albatta, bu vazifalar ertaga xalqimizga juda katta manfaatlar keltiradi.